Assalomu alaykum do'stlar. Birinchi videoyimda sizlarni komandamiz a'zolari bilan tanishtirmoqchi edim. Mana bugun komandamiz a'zolari bilan tanishtirish fursati yetdi. Birinchi a'zoyimiz prank bilan xursand qilmoqchi. O'zi san'atkor. Qo'shiqchi bola, Sunnat ismi. Arzon bo'lgan. O'n chekinaman otga. Endi chekinaman. Ikkinchi ishtirokchimiz Xoliqovlar so'rovlaridan bo'lib Hoji Akbar Xoliqov. Turli xil yo'nalishda ijod qilib kelmoqda. Keyingi 3-4-chi ishtirokchimiz bular anchadan beri ijod qilib o'zini muxlislarini xursand qilib kelmoqda. Ular Shahboz va Navruz. Sen menga begona, ajraldik bizni chora. Men seni sog'ina kunlarim o'tdi. Shahboz hozirda bastakor bo'lib, ya'ni aranjirovchi, bir necha hit darajasiga yetgan qo'shiqlarning muallifi. Hozirda Navruz esa Yakkaxon ijodi bilan o'zini muxlislarini cover yo'nalishida qo'shiqlari bilan xursand qilib kelmoqda. Soy nombre muy honrado, que me gusta lo mejor. A mujeres no me falta ni el dinero ni el amor. Men esa ijodga umuman aloqam yo'q, lekin yuragimda ijod qilish yonadi. O'shaning uchun YouTube kanal ochishga qaror qildim, komanda yig'ishga. Videolarimizda xato bo'lishi mumkin, lekin bora-bora ijod qilib o'sishga harakat qilamiz. Sizlarni zo'r video kontent bilan xursand qilishga harakat qilamiz. Blogdan maqsad ijoddagi har xil qiziqarli odamlar bilan intervyu qilish va Toshkentda ochilgan zo'r razlikatelni joylardan o'zimizni hissiyotlarni olib borishga sizlarga harakat qilamiz. Komandamiz bilan bir jamoa bo'lib, bir joyda yig'ilib, bir fikrga kelib, o'zbegimda bitta kalladan ko'ra 4-ta 5 kalla yaxshi deb qo'yadi. O'shaning uchun hammamiz yig'ilib, bir ideya qilib Xudo xolasa sizlarga videoni taqdim etamiz. Karantinda sizlar bilan uyda video olishga majburman. Qiziqarli videolarni sizlarga yetkazishga harakat qilaman. Karantin qoidalariga rioya qiling. Karantindan keyin ko'rishguncha. Xayr.